Dünyada sodir bo'layotgan eng so'nggi xabarlar bilan e'tiboringiz markazida RTV UZ kanali. Bloomberg'ning aytishiga ko'ra, Washington Isroilga Tehronning iqtisodiy maqsadlarga hujum qilish o'rniga Tehronga yangi iqtisodiy sanksiyalar joriy etishni taklif qildi. İsrail Müdafaa Vaziri Yoav Gallant, Evron'a hücum ölümge olup geledigen anıq ve kütülmegen buluşuna vaada kıldı. Ommaviy axborot vositalariga ko'ra, İsrail Xavfsizlik Mahkemesi bugün Evron'a karşı ihtimoliy cevap zarbasını muhakeme kıladı. Uchrashuvni Bosh vazir Benjamin Netanyahu rejalashtirgan deb yozadi Axios. Jurnalistlarga ko'ra, hukumat rahbari Tehron'a harbiy cevap choralari bo'yicha aniq qarorlar qabul qilish uchun Xavfsizlik kabinetining roziligini talab qiladi. Eron o'tgan haftada Isroilga 200ga yaqin raketa uchirdi, biroq hujum jiddiy zarar keltirmadi. Bundan tashqari, Tehron hukumati Livandagi Hizbulloh terror tashkiloti va Isroilga muntazam hujum qiladigan Yamanli husiylarni faol qo'llab-quvvatlaydi. Isroil davlatiga zarar yetkazmoqchi bo'lgan har bir kishi to'lovni to'laydi. Eronga hujumimiz halokatli, aniq va kutilmagan bo'ladi, dedi Isroil mudofaa vaziri Yoav Gallant. Burkina va Netanyahu 2 oy ichida birinchi marta AQSh prezidenti Joe Biden bilan telefon orqali gaplashdi. Ko'rinishidan suhbat Isroilning Eronga javob zarbasiga bag'ishlangan. Emmanuel Macron 2024 yil oxirigacha qanotli raketalar va dronlardan hujumlarni qaytarish uchun foydalaniladigan Mirage 2000 qiruvchilarining partiyasini Ukrainaga topshirishga va'da berdi. Biroq endi bu muddat 2025 yilning 1-choragiga ko'chirildi. Fransiya samolyotlarini modernizatsiya qilmoqchi deb tushuntirdi mamlakat mudofaa vazirligi. Ular quruqlikdagi jangovar va elektron urushlar uchun yangi jihozlar bilan jihozlanadi. Natijada jangchilar uzoq masofali bombalardan hech bo'lmaganda 70 kilometrdan ortiq yo'q qilish masofasiga ega fransuz ASM Hammerdan foydalanishlari mumkin bo'ladi, deb tushuntirdi. Ukrainaning Defense Express nashri bosh muharriri Oleg Katkov DV nashriga. Shuningdek, uning so'zlariga ko'ra, Mirage 2000ga Ukraina qurolli kuchlarida xizmat qilayotgan Amerika, JDMR va SDB kabi suzuvchi o'q-dorilarni birlashtirish mantiqan to'g'ri keladi. Parij Kiyevga taqdim etishni rejalashtirayotgan samolyotlar sonini aytmaydi. Fransiyaning OPEX 360 portali ma'lumotlariga ko'ra, Fransiya harbiy havo kuchlarida bor yo'g'i 20 ta Mirage 2005 samolyoti mavjud bo'lib, ular 2030 yilgacha foydalanishdan chiqarilishi kerak. Tehronning yaqinda amalga oshirgan raketa hujumi tahlili shuni ko'rsatadiki, Isroilning raketa hujumiga qarshi mudofaa tizimi yengib bo'lmas darajada emas. İsrail tuyulganidan ko'ra himoyasizroq deb yozadi Britaniyaning The Guardian gazetasi muxbiri Andrew Roth. Sun'iy yo'ldosh tasvirlari va ijtimoiy tarmoqlardagi materiallarda Eron raketalari birin-ketin Negev cho'lidagi Nevatim havo bazasiga kelib urilgani va ikkinchi darajali portlashlarga sabab bo'lgani qayd etilgan. Bu shuni ko'rsatadiki, Isroilning temir gumbaz va o'q havo hujumiga qarshi mudofaa tizimlarining yuqori samaradorligiga qaramay, Eronning zarbalari ilgari tan olinganidan ko'ra muvaffaqiyatliroq bo'lgan. Kadrlarni tahlil qilgan mutaxassislar aviabazada kamida 32 ta to'g'ridan-to'g'ri zarbalarni qayd etgan. Bunday zarbalar ba'zan guruhning neftni qayta ishlash zavodlari kabi qimmatli nishonlarga qarata o'qqa tutilsa, halokatli ta'sir ko'rsatishi mumkin. Bu esa ekologik falokatga olib kelishi mumkin. Asosiy fakt shuki, Eron istasa Isroilga jiddiy zarba bera olishini isbotlagan, deydi CNA Research Group tahlilchisi Dicker Everett. Uning qo'shimcha qilishicha, havo bazalari qiyin nishonlar bo'lib, ko'p qurbonlar keltirmaydi, biroq Eron boshqa nishonni tanlashi mumkin. Masalan, zich joylashgan Isroil quruqlikdagi kuchlari bazasi yoki turar joy hududidagi obyekt va unga raketa hujumi sezilarli miqdordagi qurbonlarga olib kelishi mumkin. Isroil uchun yana bir muammo Eron bilan uzoq davom etgan o'zaro zarbalarning iqtisodiy oqibatlari. Isroilning havo hujumidan mudofaa ta'minoti qimmat va cheklangan. Bu esa mojaro davom etar ekan mamlakatni Eron zarbalariga nisbatan himoyasiz holga keltirishi mumkin. Isroil Eronga zarba berishga tayyorligini allaqachon oshkora tasdiqlaganini inobatga olsak, bu raketa almashuvining oxirgi marta sodir bo'lishi dargumon deya xulosa qiladi Everett. U Eron bilan ziddiyat uzaytirilsa, bunday raketa almashinuvi uzoq muddatda Isroil uchun barqaror bo'lmasligi mumkinligi haqida ogohlantirdi. Shuningdek, Isroil armiyasi Hizbullohning yana 2 qo'mondonini o'ldirganini ma'lum qildi. Livan janubidagi Hizbullohga yangi zarba. IDI terrorchilik guruhining 2 qo'mondoni o'ldirilgani haqida xabar berdi. Aytilishicha, ular Isroilga ko'plab raketa uchirilishi uchun javobgar bo'lgan. Bir kun avval Isroil armiyasi Suriyada Hizbullohning aloqa zobitini o'ldirganini e'lon qilgan edi.
U Suriya rahbariyatidan Hizbullohga ma'lumot uzatgan Adham Jahud bo'lib chiqdi. Bu Golan tepaliklarida Isroilga qarshi operatsiyalarni rejalashtirish uchun ishlatilishi kerak edi. Livan rasmiylari o'z navbatida Isroilning Dirdgaya qishlog'iga raketa hujumi natijasida 5 nafar tibbiyot xodimi halok bo'lganini xabar qilmoqda. Livan hukumati Isroil yana bir bor xalqaro qonunlar va gumanitar konvensiyalarni buzganini aytdi. Shu bilan birga Suriyaning Sana davlat axborot agentligi Homsdagi avtomobil zavodiga havo hujumlari uyushtirilgani va bu katta yong'inga olib kelgani haqida xabar berdi.